Ko'rolmaslar ko'rib qo'ysin. Bunday befarosat xotin olamda yo'q. Dazmolla, mana uni, ishga kech qolyapman. Mol. Romantika qilishni ham bilmaysiz. Tepani ot, senga sovg'a bor. Romantika qilmoqchilar shekilli. Bittadan quyosh chiqdi. Voy, бардачок ni och. Bagajni och. Voy. Ana shuni ko'tarib uyga olib kel, xotin, bilasanmi, belimda грыжа bor. Ha, грыжа si qursin, yashamaylik ekanda. Senga romantika kerakmidi? I found a love. Sen bilan romantikani birini qilamiz, xotin. Titanikni ko'ramiz. Titanikni trenddagi suv Flavis bilan ko'ramiz. Ya'ni sen xohlagan ta'mi, anorligi 7 yoshdan 70 yoshgacha ichyapti. Trenddagi suvda bu, xotin. Rahmat. I found a love. O'zingizga olmadingizmi? Ha, kinoyini ko'r. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Uka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Hozir shu yerdan erim bilan birga o'tamizda. Internetlarda bitta video moda bo'lib ketdi-yu. Ha. Mana buni erimga berasizda, xotiningizga mana shu gulni bering degandek qilasiz. Ha, bo'ldi, bo'ldi, xo'p. Nima? Sen erkak kishiga gul beryapsanmi? Voy, dadasi! Ha, senda qala ko'payib ketdi. Voy dadasi, urmayman, beruvdim gulni. Nima? Sen hali erkak kishiga gul beradigan bo'lib qolding. Ha? Bu yoq, kel, kel, kel. Bamboleo, bamboleo.